Sud tibbiyoti ekspertizasini boshqa fanlar bilan aloqadorligi. Sud tibbiyoti ekspertizasi o'z navbatida quyidagi fanlar bilan aloqador. Birinchisi, tibbiy fanlar deyiladi. Tibbiy fanlar bular fundamental yoki klinik tibbiy fanlarga bo'linib ketadi. Fundamental tibbiy fanlarimizga anatomiya, topografik anatomiya, fiziologiya, patofiziologiya kabi siz 1-, 2-, 3 kursda o'qib o'zlashtirgan fanlaringiz kirsa, klinik tibbiy fanlarga tibbiyotning barcha tor mutaxassisliklari, jumladan travmatologiya, psixiatriya, ginekologiya va boshqa shunga o'xshash barcha tibbiyotni tor mutaxassisliklari, ordinatura, magistraturada o'qib mutaxassislik oladigan fanlaringiz kiradi.